Bismillahirrahmanirrahim. O'tmishdan rivoyatlar. Hazrati Sulaymonning o'ziga. Rivoyatlarda kelishicha, Sulaymon alayhissalomning bu dunyodagi hamma narsa o'tkinchi degan so'zlar o'yib yozilgan o'ziga bo'lgan ekan. Sulaymon alayhissalom hayotining qayg'uli onlarida o'zikdagi ana shu hikmat mag'zini chaqib, ko'ngli taskin toparkan. Bir kuni uning boshiga shunday baxtsizlik tushibdiki, hatto uzukdagi so'zlar ham dardiga malham bo'lmay qolibdi. Shunda Hazrat Sulaymon uzukni yechib g'azab bilan otib yuboribdilar. Dumalab borayotgan uzukning ich tomonida yana qandaydir bitik borligi to'ykiz ko'rinib qolibdi. Sulaymon alayhissalom o'rinlaridan turib, uzukni qo'llariga olibdi va ichidagi yozuvni o'qibdilar. Unda bu ham o'tib ketadi degan bitik bor ekan. Sulaymon alayhissalom kulimsirab uzukni yana barmoqlariga taqib olibdilar va umri oxirlarigacha yechmabdilar. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.